alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Esinglarda bo'lsa mahallamdagi obyektni ko'rsatgandim. Mana o'sha obyekt bitganiga obzoriga keldik. Mana ko'rishinglar mumkin. Devorlari qanaqa chiqqan. Bu akamizga 75 kvadrat lazer qoliplarimizda qo'yilgan toshlarimizni bergandik. Mana so'killari ham chiroyli bo'lib bitta liniyada chiqibdi. Bu hali laklanmagan holati. Laklanganda qorayib, lazer toshlarimiz oqarib yorqinlashadi. Toshlar hali ho'l joylari bor, ularga e'tibor qilmaysizlar. Kun chiqqanda laklaymiz deb turibmiz. Mana bu devorlar esinglarda bo'lsa sho'rlab ketganda tushirib boshqatdan ustidan mana toshlarimizni qatirdik. Juda ham chiroyli chiqqan, o'zi uyni proyekti ham chiroyli chiqqan ekan. Xudoga shukr, mana klientimiz bizdan rozi. Yana zakaz qilyapti toshlarni. Endi bu tomonlarini qilmoqchimiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastavka uстановка xizmati mavjud. Pastda nomerlar qo'yib qo'yamiz. O'sha nomerlar orqali bizni topasizlar.